To'g'ri aytasiz, to'g'ri aytasiz. Efirimizga endi qo'shilganlar, bugungi podkastimizning mehmoni Farruh Muradovich, million dollarlik kompaniyaning egasi. Farruh aka, sizning million dollarlik kompaniyangiz bu yil yana Turlaring. 5 barobarga oshgani rostmi? Rost, rost, to'g'ri. Men juda ko'p podkastlarimda millionerlar va milliarderlar bilan suhbat qurganman va meni har doim bir dona savol qiynab keladi. Farruh aka, shuncha puli bor inson baxtsiz bo'lishi mumkinmi? Bilasizmi, o'zi erkak kishi nima uchun ishlaydi? Albatta farzand uchun. Bor bizneslari, boyliklari, hamma narsasi farzand uchun, farzandini kelajagi uchun. Bizga keladigan bo'lsak, afsuski, farzandimiz yo'q. To'g'risini aytsam, bor boyligimni, hamma narsamni bir dona farzand uchun alishgan bo'lardim. Ayol kishi bo'lganda bitta tug'ib berib, soqqasini olib ketgan bo'lardim. Hech ham kayfiyatingizni tushirmang. Sizning oilangizga tez Mani orada bitta zo'r ideya bor. farzandlar nasib qilishini tilab qolaman. Qani endi 5 Sala man o'ylagan narsam. Qaytsak. Shu 5 milliard dollarlik kompaniyangizni qanday Sekina. qanday strategik jihatlar olib borasiz? Ishchilar bilan qanday yondashdingiz va bilishimiz bo'yicha siz shaharning eng yirik Nima unaqa parvoz? Va bunday tadbirkor bo'lishga siz nimalarga Ancha temirib ketding, olsang bo'lmaydimi? Qo'ylaring, shu ishlaringni yig'ishtiringlar. O'chir ovozingni, hali boyib ketamiz. Qitib yot. Bor, shuncha qo'y. Oqil, aniq shu uymi? Ha, shu yana ichkarida yurishibdi-yu odamlar. Menga qara, o'zingni detski tutgan, bildirib qo'ymagin. Uyni yaxshilab o'rganib chiqqan. Adeni. Oqil, o'zing gaplash, chichadi bu aniq. O'rtoq, adashib ketdi, Farruh aka aytyapti. Pullarni topsangiz, sani 2 kundan keyin olib ketamiz. Bo'ldi, aloqada bo'lib tur. Tak kerak emasdir. Kerak. Zvonib bos. Voy! Farruh aka! Ha, nima bo'ldi? Bolami?